Bir. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Horror Uz kanali. Roblox to'xtatishga to'g'ri keldi. Ulanolmay qoldik. Xullas, Uzoq vaqt video ololmay qoldim shunday. Ana shunga biz yana YouTube studiya tortdik. Hammaga rahmat shuncha obunachi yig'ib berganingiz uchun. Lekin yana ko'proq obuna bo'lsangiz zo'rroq bo'ladi, to'g'rimi? Ha. Kim biladiki, Chachi Pichi, Chichi Pichi, yana gaming. Yu, ko'rmadingmi? Mana ko'ryapman. Hozir 1 minutdan yo sizlar uchun nima deydi? Sizlar uchun 1 sekund, biz uchun 1 soat deyishadi. Xullas, kirib oldik, to'g'rimi? Boshladik. Hammaga salom, sizlar bilan Jamolni Quroli. Xullas. Tomog'im bu bo'g'ilib qolsa. Aytgancha, bu nima deydi? 99 Nightsmi? Ha, ana Fortnite. Ha, Fortnite. Xullas, ana shu hozircha mashhur. Meni top, qayerga yashinganimni. Topchi, bilasan. Hamma daraxtlarni yorib ko'rsang bilasan. Va aytgancha, nima deydi? Agarda kim bilmagan bo'lsa, biz 113 ta bo'ldik. Ha, to'g'ri. Qarada. Undan narsa tushadi. Tushardi, birarda tushadi. Xullas, mana endi biz qaysi itga? Bechoralarga yordam beramiz. Sen ular o'ralashdan ko'ra o'lganing yaxshiroq. Xafa bo'lma, biz seni o'ldiramiz. Mana shu narsani senga aytmoqchi edim. Qara. Qara, фонарик. Buni biz daraxtlarga ilsak bo'ladi, ilinmagan. Ilinmagan. Daraxtlarga ilsak bo'ladi. To'g'rimi? Xullas, Gulxanni ham 3-level qilib oldik, to'g'rimi? Mana ular nima qiladi desang, senga tushuntiraman. Tushuntiraymi? Bu narsalarni bitta archaga ilsa bo'ladi. O'sha archaga ilib biz 12tasiga ilsa nima bo'lardi bilmadimmi? 12tasiga ilganimizdan keyin nimadir bo'ladi. Nima sotib olding? Senmi? Puling bormidi? Yo'q, oddiy daraxt qo'ydim. Ha. Ovoz shunaqa ekan, narsa qilinsa bo'ladi-yu. Men ko'mir topib kelaman. Sandiq bor. Ya, man u bag bo'lib qoldi desam, hozir aytdim o'zimga. Qani endi u? Nima? Ko'mirmi? Bitta katta uydan topdingmi? Kimdirlar olib keldi shekilli. Ha. Xullas, bugun 3-kun. Mana men qasr topdim. Va u bitta fil topdim. Xullas, 4-kunda ko'rishamiz. Xullas, bu 3-kun hali ham 3-kunda mana shu narsalarni qurishga qurdim. Xarob qildik. Mana shuncha narsalar qurib tashladim. Mana 4 minutli. Xullas, nima deydi? Bu 4-kun hamma bilgandek. 4-kunda baland bittasini ilgandim kecha. 3-kunda hamma bilgan. Bilmaganlar bo'lsa, nima deydi? Komment yozib ketsin.